Assalomu alaykum hammaga. Bugun suhbatimizni bizani xo'jayinlarimiz haqida bo'ladi. O'sinim bilan mani xo'jayinim haqida va umuman chet elga turmushga chiqqan ayollar haqida bo'ladi. Men hozir bu videoni qo'yganimdan keyin bilaman, juda ham yaxshi kommentariyalarni ham ko'p olaman, yomonlarini ham ko'p olishim mumkin. Men buni bilib turib qo'yibman. Mani xafa qilgan narsa ba'zi bir videolarimizda, ayniqsa xo'jayinim bilan Adnan Bey bilan qo'ygan videolarimizda ko'pchilik voy erlaring lo'x, lo'xlarni topib deb olgansanlar, cholni topib deb olgansan, sani kim ham olardi, uydi, buydi deb yozib qoldirishadi va bu meni juda ham xafa qilar edi. Hozir bu narsaga anchadan bir ahamiyat bermay qo'yganman. Yaxshi ham borli Adnan Bey mani qabul bo'lgan doim o'zlariga ham juda ham ko'p gapiraman bu narsani. Har doim qizli mahalimda Allohim iymonli, insofli, ichmaydigan, chakmaydigan, sandan qo'rqadigan inson ro'para qilgin menga deganimga Alloh mani duolarimni qabul qilgan va qarshimga Adnan Bey chiqqanlar. Adnan Bey qanaqa inson? Adnan Bey oilaparvar, ayolini, oilasini hurmat qiladigan, e'zozlaydigan, ko'p narsalarda yordam beradigan, orqamda tog'dek turib beradigan insonlar. Xuddi shunaqa qaynimam, xuddi shunaqa Onur. Onur haqida nimalar deyishim mumkin? Onur juda ham hazilkash, juda ham oilaparvar u ham. Bilmadim. Bizani o'zbek ayollarimizni menimcha tushunchasi erlar urush kerak, erlar so'kish kerak, erlar jahl qilish kerak. Bizani dinimizdagi, musulmon dinidagi erlar bunaqa bo'lish kerak emas. Men yuqorida Adnan Bey haqida, Onur haqida gapirdim va meni atrofimda juda ham ko'p xuddi o'shunaqa o'zbek erkaklar ham mani o'rtoqlarimni dugonalari, ular mani tanishlarim emas, yana noto'g'ri o'ylamanglar. O'zbek dugonalarim juda ham ko'p, yaxshi joylarga turmushga chiqib, chiroyli oilalari bo'lgan, xo'jayinlar xuddi bizani xo'jayinlarga o'xshab, ko'p narsada yordam beradigan, orqasida tog'dek turib beradigan o'zbek erkaklarimiz ham juda ham ko'p. Bu narsa millatga qaramaydi. Bu narsa odamni ichiga, oilasidagi o'sha tarbiyalarga qaraydi. Otasi onasini urib, so'kib, behurmat qilib, mana shunaqa sharoitlarni ko'rgan yigitlar menimcha xuddi shuni ayolida qaytarsa kerak. Afsuski, bu juda ham noto'g'ri narsa. Xuddi qaynonalar meni qaynonam mana bunaqa qilgan degandek gap deb bu ham. Lekin juda ham xafa bo'laman unaqa oilalar uchun. Bizni tortishmaymizmi Adnan Bey bilan? Albatta tortishib turamiz. Va bu haqida gapirgan edim. Adnan Beyni eng yomon so'kishlari, menga juda ham qattiq urushlari bor yo'g'i la havla va la quvvata illa billahi aliyul azim bo'ladi. Mani hech qachon na onadan na boshqa narsadan so'kmaganlar, so'kmaydilar ham alhamdulillah. Chunki Allohni og'izga oladigan tilimizda bunaqa fahsh iboralarni ishlatish menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. Va Xudoga shukr qilaman, Adnan Bey og'izlaridan bunaqa gaplar kelmaydi. Unaqa og'izlilar, hattoki kommentariya yozadiganlar ham jahannamda qanaqa yonishlarini koshki bilsalar edi, bunaqa narsalarni qilishmagan bo'lardi. Mani xo'jayinim lo'xmasli, buni katta-katta harflar bilan yozib qo'ygan bo'lardim. Lekin sizlar bilishinglar shart emas, Alloh bilsa bo'ldi bu narsani. Mani xo'jayinim dunyodagi eng yaxshi ota, eng yaxshi er va eng yaxshi o'g'il onalariga. Atrofimizda kim bo'lsa bo'lsin, Adnan Bey tanigan hamma bu narsani tasdiqlab bera oladi. Uyimga qancha YouTube orqali tanishgan mehmonlarim kelib ketishdi. Qancha qarindosh urug'im kelib ketdi. Qancha odamlar kelib ketishdi, meni taniganlar, dugonalarim, shu yerda Turkiyada yashaydigan, Istanbulda yashaydigan dugonalarim kelib ko'rishdi. Va hech qachon hech kim voy Nargiza nima degansan demagan, voy Adnan Bey qanaqa yaxshi odamlar, qanaqa baxtingiz bor deb
ko'p gapirishadi. Alhamdulillah deyman. Inshaalloh ko'z tegmasin. Adnan beyni umrlari uzoq bo'lsin mani baxtimga. Bolalarimizni birga katta qilib, ularni baxtini baxtda ko'rib yurish nasib qilsin inshaalloh. Va shunaqa narsalarni yozadiganlarga bitta iltimosim bor. Bu narsalarni yozmasdan oldin o'ylab ko'ringlar. Sizlarni shunaqa qilib tarbiya qilishdimi? Shu narsalarni yozadigan qilib tarbiya qilishdimi? Mani singlinglar, opanglar yoki onanglar o'rnida ko'rib, shunga shuni ravo ko'rarmidim? So'karmidim deb o'ylab ko'ringlar. Undan ham oldin mani o'ylagandan ko'ra Allohni bu narsani yozayotganingizda tepada Alloh ko'rib turganini va bu yozgan narsanglar menga tuhmat bo'lishini, mani haqqimni yeganingizni bildirib turadi va bu narsa uchun juda ham katta katta javob bor va o'zi savobimiz kam dunyoda, gunohlarimiz juda ko'p dunyoda. Yana bitta gunoh ko'paytirib nima qilasizlar? Men uchun gunohga botib nima qilasizlar? Ertaga men u dunyoda sizlarni o'sha savobingizdan olib, o'zim savobimni ko'paytirib olarman balki. Men orqamdan do'zoxlarga kirib ketishingizlarni, sizlarga yomonliklarni xohlamayman. İnşallah hammamiz jannatlarda birga bo'lish, ko'rishish va sizlar o'sha men haqimda yomon bo'lgan fikrlarni almashishini xohlagan bo'lardim. Bu narsani duo qilib qolaman inshaalloh. Va hech qaysimizni mana shunaqa og'zimizdan fahsh so'zlar chiqadigan qilmasligini Allohdan duo qilib so'rab qolaman. Adnan Beydagi insonlar ko'payishini, Adnan Beydagi umr yo'ldoshi, Adnan Beydagi otalar ko'payishini duo qilib so'rab qolgan bo'lardim. Chunki bunaqa insonlar juda ham kam. Yaqinda hattoki bitta qiz menga yozdilar. Nargiza prosa oilangizga havasim keladi. Afsuski bizi erim bilan qul bilan podshoday yashaymiz. Ular podsho, men qullari. Va ro'shnolik ko'rmaganman hayotimda, juda ham xafaman deb yozibdilar. To'g'risi bu narsani o'qiganimda birinchi ko'zlarim yoshlar kelib ketdi. Hayot bir marta yashaladi. Hayot bunaqa bo'lishi kerak emas. Hayot chiroyli o'tishi kerak, shirin o'tishi kerak. Sizlar o'zingizni bir marta yashayotgan bo'lsangiz, yoningizda umr yo'ldoshingiz ham bir martagina yashaydi. Va nimaga endi bir martagina yashaladigan hayotda bir-biringizni xafa qilib yashashingiz kerak? Vijdoningiz qiynalmaydimi? Mayli hozir podshosizlar, ertaga qariganingizda shu yoningizda quldek ko'rgan ayolingiz sizlarni hamma aytganinglarni qilib yashayotgan ayolingiz qaramaydimi sizlarga ertaga qarib qolganingizda? Shu tarafini ham o'ylanglar iltimos. Hech kim hech kimni oldida qulmas, hamma Alloh quli va hech kim hech kimni oldida hech narsaga majbur emas. Faqat Alloh oldida toat ibodatiga majbur va Alloh qilgan farzlarni qilishga majbur. Erini oldida ham ba'zi bir qilish kerak narsalari bor, lekin eri ayoliga qulday muomalada bo'lishi juda ham noto'g'ri deb o'ylayman. Boshqalar ham shunaqa deb o'ylashadi. Menimcha fikrimga qo'shilsanglar, bu narsani yozib qoldiringlar. Inshaalloh ba'zi bir insofsizlar insofga kirib, ko'nglida kirib borli, ko'nglidagi kirlari yuvilib ketar. Va bizani agar katta yoshli opalarim bo'lishsa, pandu nasihatlar yozsanglar juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Bu narsadan faqat foyda tegsa tegadiki, umuman zarari tegmaydi. Sizlarni pand nasihatingizlar biz uchun oltin bilan teng. Men ko'p o'qiyman. Yoshi katta opalarim juda ham ko'p yozishadi va rosa xursand bo'laman. Kommentariy o'qimaydi deb o'ylamanglar. Hammasini o'qib boraman va aytganimdek o'zimga kerakli narsalarni olaman. O'zimdan ya'ni bilgan narsalarimni yana ham yengilab xursand bo'laman bu narsalarga. Zaynab Nurmani chaqiryapti. Ke, gaplashib bo'lmadim hali ke. Uy o'zim o'rgili. Sanki. Ke qiladi. Ke mani jonim. Oy, mashina qashalli bo'ladi. Adna, ish ochsana. Xuddi bo'yangandek bo'lib qolma, qorong'i tushganiga mana.
gaplarim ham chala bo'lib bo'linib qoldi. Xafa bo'lmaysizlar. Adnan Bey, mana qanaqa yaxshi odamlarman, gapiryapman. Bolani ko'chaga, balkonga olib chiqib o'ynatdilar ozgina. Mana shunaqa hamma narsada, hamma mavzuda bir-biriga orqa bo'lib turadigan oilalar ko'payaversin inshaalloh. Va yosh yigitlarga iltimos qilib qolaman. Oila bu muqaddas dargoh, hamma yodda etiladi bu narsa. Oila degani ayolini kamsitish, uni xor ko'rish yoki yana shunaqa qanaqadir narsalar emas. Qanchalik oilada hurmat bo'lsa, shunchalik e'zozlanadi, shunchalik qadri baland bo'ladi. O'sha oila shunaqangi mustahkam bo'ladiki, o'sha oxirigacha birga qola olasizlar. Hurmat bor, alhamdulillah bizada ham. Nima deydi? Sabr bo'lgan, sabr qilinishi kerak. Ba'zi joylarda sabr qilinadi, sabr qilganmiz. Va ko'p narsalarda bir-birimizga отчёт bermayman deyishadi bir xilgi bo'lib. Men senga отчёт beraman. Uzr, конечно, bunaqa gapirayotganim uchun. Men senga отчёт bermayman deb anaqa qilishadi. Nega endi oila shunaqa narsa, hamma bir-biriga отчёт berish kerak. Masalan, men bitta narsa qilmasimni oldin Adnan Beyga отчёт beraman. Hisob beraman, ya'ni. Yoki Adnan Bey bir narsa qilmasdan oldin hisob berish emas, bu aslida maslahatlashish. Отчёт deganda o'zini katta olib mana shunaqa gapirishadi. Yo'q, hamma narsa maslahatlashib qilinsa, juda ham uzoqqa borasizlar. Bemaslahat bo'lgan narsalar yaxshiliklarga olib kelmaydi. Va nima qilasizlar? O'zingizlarni umr yo'ldoshingizlarni oldida o'zingizlarni anaqa qilib hapsalasini pir qilib nima qilasizlar? O'shaning uchun oila mahkam bo'lishi uchun mana bu o'lgur tilni shirinroq qilish kerak. Mana bu tishlar 32 ta tish. Yo, menda hozir mana bu tish yo'q endida. Tilga xo'jayinchilik qilmaydida, juda ham yomon narsalar kelib chiqadi. Mavzu nimadan boshlandi, nimadan tugayapti, qaranglar. No, baribir foydali bo'ladi deb o'ylayman inshaalloh. Aytganimdek, fikringlarni, mulohazalaringni kutib qolaman. Menga tosh otganlarni ham mayli oting, ota qolinglar, shu toshlar sizlardan otilib ketsin, og'ir qilib yurmanglar, tashib masjidga otib tashlanglar. Yaxshi kunlarda ko'rishish nasib qilsin. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, omonat dunyoda omon bo'linglar.